Assalomu alaykum, akalar, ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Unix mashinasini qabul qilib qo'ygandik. Bu mashinamizga to'rtta Go Forum malolarimizdan qo'yib beryapmiz. Go Forum 205 ga 60 16 зимний balonimizdan qo'yib beryapmiz. Tishlari to'rtburchak, to'rtta yo'lli, квадратный. 205 ga 60 16, yillari ham yangi. Balonlardan kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Arzon narxlarda chiroyli qilib ishlaringni bitkazib beramiz. Go Forum sifatli balonimizdan chiroyli qilib qo'yib beryapmiz. Kelaverasizlar. To'rttasi 100 dollarlik aksiyadagi balonlarimiz ham keldi. Kelib bemalol taqib qo'yib ketishlaring mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahrida joylashgan. Bemalol kelib chiroyli narxlarda qo'ydirib ketishlaring mumkin. Yangi desalaring yangi, рабочий desalaring рабочий. Barcha turli diska balonlarimiz bor. Bemalol kelaverasizlar.